sotish uchun omil faqat upakovka emas, u distributsiyasi bor, reklamaga qancha byudjet ishlatgani bor. Nimaga aynan sizda ikkibarar ko'p sotilib bo'ldi? Har qanaqa mahsulotni bozorga kirishida 80% omil upakovka ishlaydi. Bozorga kirishda, tanishida, boshqasida. Undan keyingi o'sha tendensiyani ushlab qolish va doimiy ravishda kengaytirish bu o'zi qolgan omilga ko'p bog'liq bo'ladi. Masalan to'g'ri, zo'r upakovka qilib turib, masalan, olib ketib qola olmagan klientlarimiz ham bor. Nima uchun? U 20 ta potensial joydan 4 tasiga mahsulotini bergan xolos. Obyektivni klientlar, ba'zi klientlarimiz bor, masalan, o'tgan yil aytaylik o'rtacha oyiga 2 tonnik, 1 tonnik upakovka olishardi. Biz o'sha katras kurslarga borib, distributsiya tizimlarini, boshqasini kimlar bilan ishlashini, ichki bollarini, masalan, motivatsion tizimasini, obyomini qilib, juda doimiy ravishda ishlab kelganimizdan keyin, emini shu kompaniyamiz o'rtacha oyiga 7.5 tonna upakovka olishgacha chiqdi. Zo'r, qarang, hozir siz aytyapsiz, zo'r gap gapirdingiz hozir. U hammaga bir anaqa bo'lish kerak bu, namuna sifatida ishlanish kerak. Ya'ni siz mahsulot berib chegaralanib qolmasdan, siz hozir aytyapsiz, men bu korxona ichiga kirdim. Distributsiya tizimini tuzatishga qanaqadir maslahat berdim, sababchi bo'ldim. Va xodimlarni boshqarish tizimida ham KPI'larni to'g'irlashga yordam berish hisobiga ularni biznesimizni rivojlantiryapmiz.